Videomizni boshladik. Xo'sh, gaz 53. Ramasi 0dan terilyapti. Oldingi ramasi singan, ulog'i ko'p edi, svarga tekkan joylari ko'pligi uchun hozir sezon yo'qligida yangitdan terilyapti. Gaz 53 ramamiz resorlar qo'yildi. Endi bunga qilinadigan ishlar padrama qo'yib, qotirib, 2 qavatli qilib ramani gaz ballonlar qo'yib terib chiqiladi. Xudo xohlasa har kuni birma-bir videosini qo'yib boramiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Gaz 52, 53 o'zini videolarini qo'yib boramiz. Xudo xohlasa. Kanalda yangimiz yo'qotib qo'ymasligi uchun obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz. Mashinamizni yili 91-yil. Eski yupska ramiga, eski yupska kabina qo'yib, eski yupska 53 samosval terib chiqamiz. Xudo xohlasa. Endi hozir kraska jarayoni ishlari ketyapti. Mana ko'rishingiz mumkin.